Bugün urushga kelishimizdan maqsad bugun Qirg'izistonga Vladimir Vladimirovich Putin Rossiya Federatsiyasining podshosi keldi. O'sha munosabatdan men ham shu bolalarimni nohaqdan ayblanib o'tirgani uchun ularga shu murojaat qilib olay degan niyatda keldim. Bolalarimiz hech qanday ayb yo'q. Bular qo'l qo'ygan bu narsa. 14 kunlab to'qtarda urib, qiynab, suvlarda cho'ktirib ashna qilgani uchun bolalar qo'rqqanidan ashu qo'llarni qo'ydi. Narigi bolam banisadan olib katta o'g'limi shu yerda o'shtayotgan joyidan banisadan olib turib olib ketib ashu yerda qiynab uni ham Rossiyada ushladik deb granatalarni sumkasiga solib qo'yishib ashna qilib video simkalar qilib turib ko'rsatishdi. Bular hammasi nohaqdan bo'lyapti shu narsalar. Prezidentimiz shu narsalarga bir qarab qo'ysa bo'lar edi. Putin bilan gaplashib shu bizni bolalarimiz ozod qilib bersin so'ranamiz. Iltimos, o'rtoq prezident yordam bering shu tarafdan. Bizni bolalarimiz nohaqdan ayblanib o'tirishibdi. Yordam bering. O'g'lilar ushlangandan 2 yil o'tdi. 2 yil orasida sizlar qilgan harakatdan biror-bir naf chiqdimi? 2 yil o'tgan bo'lsa mana bolalarimiz o'tirganiga bizni harakatdan hali hech qanday naf chiqqani yo'q. Endi shu o'zimizni prezidentimiz bilan shu Putinga murojaatim qilish uchun keldik. Shunda bo'lsa ham naf berib qolarmikin degan umiddamiz. Ya'ni 2 yil davomida sizlar o'g'lilarda ayr qildinglar, ular bilan uchrashishga harakat qildinglarmi, ko'rishishga harakat qildinglarmi? 2 yil mobaynida biz bolalarimiz bilan uchrashishga harakat qildik. Lekin sledovatelar hech ham ruxsat bermadi bu narsaga. Men qancha bor so'randim, iltimos qildim. Endi bizni aloqamiz to'qa shu advokatlar kirib chiqqandan keyin ashlar nima bo'lgan to'g'risida aytib berardi, xat orqalilar bo'lib qoldi. Endi hozir advokatlarimizga ham pul to'lolmagan holatda bo'lib qoldik. Aloqamiz uzilib qoldi advokatlar bilan. Bolalarimizdan endi xatlarni bu yangi joyga ko'chirdi, xatlar ham ololmayapmiz. Muloqot qilib turuvdik. Ular o'zlarining xatlarida nimalarni yozgan? Siqilmanglar, baribir haqiqat qaror topadi deb ashnanday qilib yozishyapti. Biz bu yerda nohaqdan ayblanib o'tiribmiz. Bizni hech qanday gunohga gunohimiz yo'q shu narsadan. Bu to'g'risida doim mag'rurlanib maqsadlar bo'ladi deyishyapti. Endi una degani bilan biz ham yerda siqilmasdan iloji yo'q ekan, siqilamiz ekan, harakat qilaylik deb turib qayoqqa borib nima qilishni ham bilmay qolyapmiz. O'g'lilar o'sha o'zlarining xatlarida yozgan xatlarida sizlar o'zlariga nisbatan bo'layotgan qiynoqlar to'g'risida ham yozganmi? Yo'q, bular qiynoqlari to'g'risida oldin ashu yozgan ashu boshida qiynab azoblashganini endi hozir ularga qiynoq bo'lmayapti deyapti, bizni avaylayotgandir ham, bizga endi qorong'u bu narsa. O'g'lilarda bu metroda sodir etilgan teraktga aloqasi bormi? Ularga qo'yilayotgan ayblovlar bo'yicha nima deya olasiz? Bularga qo'yilayotgan bu teraktga hech qanaqa aloqasi yo'q bolalarimiz. Akbarjon Jalilov ashu yerda bular FSBni gapi bo'yicha Akbarjon Jalilov portlatuv qildi, o'zi ham o'ldi degan nima bilan Akbarjon Jalilov bilan hech qanaqa bular tanish bo'lmagan ekan. Nimani bo'lsa bularga qo'yilayotgan narsalar ham hammasi asossiz, to'qali qiynoq azobida qilingan bular rezultatlari. Bular ashu turmasida, sekretniy turmasida ularga qo'liga dela berar ekanda, bergan ekan. Qo'liga dela berib turib, haligilarni o'zida xuddi o'zi bilan qanday bo'lgandek bo'lsa, shunday qilib turib aytib berish kerak ekanda, o'qib turib. Agar bironta yerda xatosi bo'ladigan bo'lsa, to'q bilan yana urar ekanda, ashuni faqat to'ppa to'g'ri qilib turib aytib bermagunga, shunaqa to'qlar bilan urib, qiynab, keyin xuddi o'zi bilan bo'lgandek qilib turib, hamma yerda aytishib, shunaqa qilishgan ekanda, u qiynoq azobida. Bularni qiynaganlari to'g'risida bizni advokatlar, ikkov bolam advokatlari
Generalniy prokuraturasiga, Rossiyani, Следственный komitetiga, butun nimalarga, tegishli idoralarga bular jaloba qilib turib yozishdi. Lekin bularga atvet keldi. Biz hamma tekshirib ko'rdik. Bular hammasi sizlar yozuvlar asossiz. Bolalarni hech kim qiynamagan deb ashunaqa javob qaytarishib qo'yardi. Men Xudo xolasa qo'limdan kelgancha barcha ishni qilmoqchiman, lekin shu narsaga bizni prezidentimiz yordam bersa juda yaxshi bo'lar edi. Xudoim dastkoriga bersin, bolalarining orzu havasini ko'rsin, lekin men hozir nevaralarim bizni dadamiz qachon keladi desa, qanaqa javob qaytarishni bilmayman. Men juda ham qiyin ahvolda qolganman. Qanday o'zim bosh ko'tarib yuribman? Meni bolalarim aybsiz bo'lsa-yu, men qanaqa qilib ularni qutqara olmayapman? Men qanaqa ota bo'ldim bu yerda? O'zimni choyimanda, shunday yashagim ham kelmaydi shuna qilib. Aybsiz bolalarim shuna qilib qamashib qo'ydi. O'rtoq prezident, shunga qarash bering iltimos. Bu hech qanaqa ayb yo'q bolalarimiz. Bular hammasi uyushtirilgan narsalar.